Amirxon, bu hafta har holda yaxshi yangiliklarga boy hafta bo'ldi deyish mumkin. Ayniqsa karantin paytida bemorlarning tuzalayotganini eshitib, tuzalayotgan bemorlar orasida 72-82 yoshli hamyurtlarimiz, onaxon otaxonlarimiz borligini eshitib, to'g'risi uyda o'tirganlar ham duo qilyapti hammaga shifo bersin deb. Albatta, va bizning shifokorlar qo'llayotgan uslubni xorijliklar, shu jumladan Buyuk Britaniya ham katta qiziqish bildirgani va O'zbekistondagi shifokorlar bilan Buyuk Britaniyadagi shifokorlar telefon orqali muloqot qilgani haqida avvalgi dasturlarimizda gapirgandik. Adashman, chiroqchilik 83 yoshli onaxon sog'ayibdi kasallikdan, 82 debman. Va shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, sog'ayganlar kuni kecha 200 nafar atrofida edi. Undan tashqari aytib o'tmoqchimiz, koronavirusdan tuzalgan inson qon plazmasini bemor odamga quyish tajribasi amalga oshiriladi deyilayotgandi. Lekin bu amaliyotga hozirchalik hech kimda muhtojlik sezilmayapti. Lekin mamlakatimizdagi aksariyat aholi un mahsulotiga ehtiyoj sezyapti. Buni bizga kelib tushayotgan murojaatlar orqali ham ko'rish mumkin. Samarqand oblasi Urgut tumanidan Bahrim mahallasidanman. Boquvchisini yo'qotgan, o'g'lim yo'q. Kecha unga bordim, men to'rt xo'jalikka bir xalta un berdim. Ikkita nogironim bu. O'zim 85ga kirdim. Bitta nevaram ham nogiron. Bir xalta un bermadi. Kim ne gapi bo'lsa, kim o'zini ursa, yursa, Bahringa beryapti. Qo'rg'onchaga beryapti. Nima uchun yana qishloqqa ne un beradi, ne moy beradi? Mahalla ham ajratyapti. Bugun nafaqat borsak un yo'q deydiganlar, balki un narxi qimmat deydiganlar ham ko'paydi. Mamlakatimizda O'zdon mahsulot aksiyadorlik jamiyati tarkibiga kiruvchi korxonalarning 52 ta tegirmon sexlarida har kuni 6000 tonnadan ortiq un ishlab chiqarilmoqda. Va ishlab chiqarilayotgan unning bir qopiga 125 ming so'm qat'iy narx belgilandi va ushbu narx hukumat tomonidan qat'iy nazoratga olinishini ham eslatib o'tmoqchimiz. Shunda yuqoridagi kabi murojaatlarning soni kamayishiga shubhamiz yo'q va Dang'ara tumanida tashkil etilgan oziq-ovqat yarmarkasi haqida ham gapirishimiz kerak. Zamonimiz tinch olsin. Prezidentimizga olim bor rahmat. Tashla kunlarda mehnatimizni qilaverik. Mana men o'zi hozir produktiga nimaga kelgandim. Hozir mana hammasi qo'limga tiydi, jonlari sog' bo'lsin. Sog' bo'ling. Mana shu shahar chiroyli bo'lishida sizlarning ahamiyatlaringiz juda katta. Hissa qo'shgan bo'lsak, rahmat. Ko'chalarda qatnovlar va aholiga hujum yerlar yo'qligi e'tiborimizni tortdi. Aholi uchun alohida yarmarka tashkil etilgani va bu bozor xizmati uzoq qishloqlarga ham yetib borayotganini tashkillagan tuman hokimligi, ichki ishlar bo'limi, tuman prokuraturasi va departament xodimlarining faolligi aholining xotirjamligini ta'minlay olgan. Akalar, masofani saqlaymiz. 2 metr 2 metrdan turib masofa saqlaymiz.